Shahrimiz ko'chalari bugun bo'm-bo'sh. Buning sababi esa bugun bo'ladigan marafon. Farzandlarimiz bugun marafonda qatnashadi, shuning uchun shaharga keldik. Birga-birga kuzatamiz. Tayyorgarliklar avjida mana yugurishga bizim maktab bolalari to'planyapti sekin-sekin. Marafon boshlanishiga ozgina qoldi. Ana kelishdi, boshlashdi. Boshlanganiga atigi 12 minut, 13 minut bo'lishiga qaramasdan 4,5 kilometrlik masofani afrikalik, ya'ni nigeriyalik sportchilar bosib o'tib bo'lishdi. Juda ham tez yugurishar ekan. Hamma olqishlab qoldi, bor-u. Ana undan keyin, ulardan keyin sekin asta qolganlar yugurib kelishdi. Lekin qatnashayotgan odam ko'pligini ko'rib men hayron qoldim. Milliy cholg'u ansambli ham shu yerda qo'llab-quvvatlash uchun chiroyli muzikalarni choptirishibdi. Ham bo'lsam tepadan chiroyli qilib videoga olishni boshladim yana. Hali u burchakdan, hali bu burchakdan, o'rtadan va hokazo. Bu arada bizga bolalar marafoni boshlangani haqida xabar berishdi va biz maktabimiz vakilini intizorlik bilan kutishni boshladik. Sariq futbolka ko'rinyaptimi? Ana keldi va estafeta ramzini ikkinchi yuguruvchiga berdi. Yana bir kishi keldi mana. Estafetani olgandan keyin asta-sekin yugurishni boshladik. Hamma yo'q ahvolini chiqarib ketdi-ku bular. Marafon yo'nalishida qatnovchi avtobuslar ham yo'nalishlarni hozircha vaqtinchalik to'xtatib turishibdi. Mana hammada ko'tarinki kayfiyat, sport bayrami. Marafon uchun hamma yo'lovchilar, demak, tushungani sababli ushbu yo'nalishlar vaqtinchalik to'xtatib turilibdi. Mana ko'pchilik velosiped bilan yoki menga o'xshab piyoda harakatlanyapmiz mana. Marafonda dizelga ta'sirini qaranglar, dizelga ta'sirini qaranglar. Aslida 1.70, 1.75 sotilayotgan dizel bugun 1.58-9. Juda ham arzon narxga tushib ketgan. Bunga sabab albatta yo'lni yopiqligi birinchidan, ya'ni xaridorlar bu yerga kela olmaydi. Shu sababli narxlar tushirilgan, ya'ni aylanma yo'llar harakati bilan xaridorlarni o'ziga jalb qilish uchun sotuvchi narxni o'zi tushirib qo'yibdi. Motivatsiya berishdi, qaranglar, motivatsiya berishdi. Hallo. Davom etamiz, davom etamiz. Juda ham oz qoldi va albatta sizlar hammasini uddalaysizlar. Mombaxga xush kelibsizlar deb amma aka hammani ochiq ko'ngillik bilan qarsak chalib kutib olyapti. Lazi, du schaffst es. Mach weiter so. Ja, HMS, go, go. Deb men ham qizimni ruhlantirib qo'ydim. Har qalay birinchi marta marafonda ishtirok etyapti. Nemislarning bolajoni ham bordi mana. Hammasiga bitadan velosipedlarni olib, samokatlarni olib yugurgan bolalarni mana sekin startga qaytarib olib ketishyapti. Shunaqa hayot ekani mana bu yoqlarda. Germanistonda. Yugurishdan keyingi mana tozalov ishlarini qarang, mana uni qarang. Hamma yoqdi mana tozalab chiroyli qilib
qaytalar ekan. Xizmatga doim shay deganlaridek, nemislarcha g'alatida bu qarang. Yugurganlar orqasini supurib chiroyli qilib ketar ekan mana. Marafonchilar o'tib bo'lgan ko'cha qismlari zudlik bilan foydalanishga topshirilishi uchun harakatlar boshlandi va ayrim qismlari demak haydovchilarga foydalanish uchun ochildi. Ishtirokchilarni taqdirlash marosimi tomon yo'l oldik. Mana yo'lda ayrimlar medallarni olib qaytishyapti ekan. Hammani yuzida tabassum, xursandchilik. Sport bayrami Germanistonda mana shu tarzda davom etyapti. Bu kabi tadbirlar bizda ham, ya'ni O'zbekistonda bo'lib tursa, juda ham bir maroqli bo'ladi, chunki buning uchun hammada bir qiziqish, ishtirok etishga bo'lgan zavq, shavq bo'lishi kerak deb o'ylayman. Va ishonamanki, yaqin kunlarda bizda ham mana shunday tadbirlar tez-tez bo'lib turadi. Shu bir marafonda boramizu qatnashamiz, qaytamiz deb o'ylagan edim. Odamni ko'rib, vau! Yoqa ushlab qoldim. Bor, butun shahar odam bilan to'la. Hayron qoldim odamlarning qiziqishiga, to'g'risi. Maktabimiz o'quvchilarini olqishlaganimizdan keyin ularga medallarini topshirdik va esdalik uchun suratga tushirdik. Bu baqirayotgan meni qo'shnim fransuz. Undan ilhomlanib baqirib yuborganimni o'zim ham bilmay qoldim. Shunday qilib bugungi kun o'ziga xos tajribalarga boy ajoyib kun bo'ldi. Medalni ko'targancha xursand bo'lib uyga qaytdik.